Baliq oluvdim boqishga. Lekin hech narsa yemayapti. Nima qilsam bo'ladi? Ovqat bersam ham yemaydi. Alisa, Alisa, tur. Unaqa ozor bermang tabiatga, o'chirib yuboring. Baliq yemaydi, mastava berib ko'ring. Bechorani korobkaga solib qamab qo'yibsiz-a. Uni keyin yaylovga qo'yib yuboring, o'zi o'tlab keladi. Qizib turgan moyga tashlang. Alisa, tur, suvingni ich. Emizing uni. Baliq hazillashyapti. Suvga dimiqtirib gapiradi.